o'ttiz to'rtinchi trek uchinchi soppa sog' soppa sog' deya xursandchilik bilan qarshi oldi kirib keluvchilarni zasimov uning bu yerga kelganiga o'n daqiqalar chamasi bo'lgan divanda kechagidek burchakda o'tirardi raskolnikov uning qarshisida butunlay kiyinib va hatto yaxshilab yuvinib taranib olgan holda o'tirardi necha zamonlardan beri uning birinchi marta bugun shunday qilishi edi xona birdan odamga lix to'ldi qo'ydi lekin shunga qaramasdan nastasiya bir amallab kasalning oldiga kelganlarning ortidan ichkariga kirib oldi da bo'layotgan gaplarga quloq sola boshladi haqiqatan ham raskolnikov ayniqsa kechagiga qaraganda ancha tetik ko'rinar faqat rangi juda ham oqarib parishon va qovog'i solig' edi tashqaridan u xuddi yarador bo'lgan yoki juda ham qattiq og'riqqa dosh berayotgan odamga o'xshab ko'rinardi qoshlari chimirilgan lablarini qattiq qimtib olgan ko'zlari qizarib ketgandi u xuddi nafasi yetmayotganday yoki burchini o'tashga majbur bo'lgan kishiday zo'rg'a istamaygina og'zini ochib qo'yar va uning xatti harakatlarida o'qtin o'qtin allaqanday bezovtalik zuhur qilganday bo'lar edi misol uchun biron barmog'i juda ham qattiq azob berayotgan yoki qo'li chiqqan yoxud shunga o'xshash biron kor holga duchor bo'lgan odamga o'xshab ko'rinishi uchun qo'li bog'lanmagan yoki taxtakachlanmagan edi xolos darvoqe uning oqarib ketgan qonsiz va to'mtaygan chehrasi oyisi bilan singlisi kirib kelishgan chog'da bir zumga yorishib ochilib ketganday bo'ldi lekin bundan oldingi hazin g'amzada parishonlik o'rniga allanechuk chuqur o'zgarmas bir iztirob ifodasi paydo bo'ldi uning chehrasini yoritgan nur tezda so'ndi ammo azob qoldi va yaqinginada kasallarni davolay boshlagan yosh shifokorlar kabi juda berilib bemorni o'rganayotgan undan ko'zlarini uzmay kuzatayotgan zasimov raskolnikovning yaqin kishilari kelganidan quvonish o'rniga bir soat yarim soat mushkul bir qiynoqni pinxona boshdan kechirmoqni bo'yniga olgan va bu qiynoqdan sira qochib qutulib bo'lmasligini sezgan kishiga o'xshab turganligini ko'rib hayratga tushdi ke keyingi bo'lib o'tgan gaplar davomida u har bir aytilgan so'z xuddi bemorning biron jarohatiga tegib ketganday uning yarasini yangilaganday ta'sir qilganligini ko'rdi lekin ayni chog'da kechagina qora savdoga giriftor bo'lib arzimagan bir so'zdan xuddi quturib ketadiganday bo'lib turgan odam bugun bunchalar o'zini tutib turganligiga ichidagini yuzaga chiqarmayotganligiga bir tomondan qoyil ham qoldi ha butunlay sog'ayib ketganligim o'zimga ham sezilyapti dedi raskolnikov oyisi bilan singlisini ochiq chehra bilan o'pib qo'yarkan pulxeriya aleksandrovna bundan shu zahoti yayrab yashnab ketdi gaplarim ham kechagiday emas deb qo'shimcha qilib qo'ydi u razumixinga qarab uning qo'llarini do'stona qisib qo'yarkan men bo'lsam hatto unga bugun hayron bo'lib qoldim dedi zasemov odamlarning kelganiga juda suyunib chunki u shu o'n daqiqa ichida bemor bilan nimani gaplashishni bilmay kalavaning uchini yo'qotib qo'ygandi agar mana shunday ketadigan bo'lsa uch to'rt kundan keyin xuddi avvalgisiday bo'ladi qoladi ya'ni bundan bir oymi ikki oymi yoki ehtimol uch oymi ilgarigi holiga qaytadi axir buning boshlanganiga ancha bo'lgan ancha gaplar o'tgan shunday emasmi ma? bunga o'zingiz ham balki aybdor bo'lgansiz endi bildingizmi qo'shib qo'ydi u bemorning g'ashini keltirmasligi uchun ehtiyotkorlik bilan jilmayib aytganingizcha bo'lsa bordir sovuqqina qilib javob berdi raskolnikov buni shuning uchun aytyapmanki dedi so'zlashga qulay fursat kelganidan suyungan zasimov sizning butunlay sog'ayib ketishingiz yolg'iz o'zingizga bog'liq bo'lib qoldi siz bilan gaplashish mumkin bo'lib qolganidan foydalanib sizga shuni aytmoqchimanki sizda mana shu kasallikni keltirib chiqargan dastlabki agar aytish mumkin bo'lsa tub sabablarni boshdanoq tugatish kerak ana o'shanda siz tuzalib ketasiz bo'lmasa hatto bundan battar bo'lishi ham mumkin men bu dastlabki sabablarni bilmayman lekin ular o'zingizga ma'lum bo'lsa kerak siz aqlli odamsiz albatta o'zingizni o'zingiz kuzatgan bo'lsangiz ehtimol menimcha asabingizning buzilishi universitetdan ketishingiz bilan ham bir muncha bog'langan siz bekor yurmasligingiz kerak shuning uchun menimcha jiddiy bir maqsadni ko'zlab ish olib borsangiz mehnat qilsangiz buning sizga ko'p yordam berishi ehtimoldan xoli emas shunday shunday juda to'g'ri gapirdingiz ishqilib tezroq universitetga kirib olsam keyin hammasi silliq xamirdan qil sug'urganday ketadi bir jihatdan xonimlarga o'zini ko'rsatib qo'yish maqsadida juda aqlli maslahatlar bera boshlagan zasemov gapini tugatib bemorga qaradiyu uning kinoyali suratda iljayib turganligini ko'rib bir muncha g'alati ahvolga tushdi aytmoqchi bu unchalar uzoq cho'zilmadi bir zumgina davom etdi xolos pulxeriya aleksandrovna ayniqsa kecha kechasi borib bizni ko'rganingizdan behad minnatdormiz deb unga rahmatlar yog'dirdi nima u sizlarning oldilaringizga kechasi bordimi deb so'radi raskolnikov xuddi bezovtalanganday bo'lib demak yo'l yurib kelib ham uxlamabsizlarda oh rodya bu gaplar hammasi soat ikkigacha bo'lib o'tdi biz dunya bilan uyda kechasi ikkidan ilgari sira uxlagani yotmasdik men ham unga nima deb minnatdorchilik bildirishimni bilmayman davom etdi raskolnikov birdan qovog'ini solgancha ko'zini yerga tikib u kishi pul olishdan bosh tortdilar buni eslayotganligim uchun meni kechiring dedi u zasimovga qarab bilmadim sizning bunchalar diqqat e'tiboringizga loyiq nima sabab bo'ldi ekin sira tushunolmay qoldim va va bu menga juda og'ir negaki tushunib bo'lmayapti men sizga ochig'ini aytyapman qo'ying achchig'ingiz chiqmasin o'lganning kunidan kuldi zasimov meni birinchi marotaba kasal boqayotgan odam deb biling endigina bemor qaray boshlagan biz qatori yosh doktorlar qo'llariga tushgan kasallarni xuddi o'z farzandlaridak yaxshi ko'radilar ba'zi birlari hatto ularni yer ko'kka ishonmay qo'yadilar menda esa boqimanda kasallar unchalik ko'p emas anavini ham toza qiynab yubordim deb davom etdi raskolnikov razumixinni ko'rsatib mendan so'kishdan boshqa hech narsa eshitmadi juda ovora sarson bo'lib ketdi voy yolg'onchi nima balo bugun ertalabdan juda iyeib turibsanmi deyman qichqirib yubordi razumixin agar uning ko'zi o'tkirroq bo'lganida bu yerda iyish emas butunlay boshqa bir narsa balki uning teskarisi borligini ko'rgan bo'lar edi ammo avdotiya romanovna buni sezdi u akasidan ko'zlarini uzmasdan tashvishlanib diqqat bilan tikilib turar edi oyijon sizning hatto yuzingizga ham qarolmayapman deya davom etdi raskolnikov xuddi yodlab olgan darsini takrorlaganday bo'lib kecha bu yerda o'tirib meni kutib qanchalar qiynalib ketganliklaringizni faqat bugungina angladim u shunday deb kutilmaganda indamay jilmayib qo'lini singlisiga uzatdi bu tabassumda chinakam samimiy bir his jilvalanib ko'rindi shu topda xursand bo'lib ketgan dunya shu zahoti minnatdorchilik bilan akasining uzatilgan qo'lini chin dildan qisib qo'ydi kecha oralarda bo'lib o'tgan gapdan so'ng uning singlisiga murojaat qilib turishi shu edi aka singillarning ortiqcha gap so'zsiz butunlay yarashib ketganlarini ko'rib shodlangan onaning chehrasi yorishib ketdi u o'zini baxtiyor deb sezdi men uni mana shu odatlari uchun yaxshi ko'ramanda deya shushidi hamma narsa ko'ziga darrov boshqacha bo'lib ko'rinadigan razumixin kursida shitob bilan o'girilib o'tirarkan uning topilmas odatlari bor u istasa agar odamning joni bo'lib ketadi deb o'ylardi onasi o'zicha unga rom bo'lib qolganingizni o'zingiz sezmay qolasiz qaranga kecha singlisi bilan oralarida gap qochgandan keyin bugun xuddi hech narsa bo'lmaganday ko'nglidan chiqarib yubordi paytini topib qo'lini uzatuvdiki hammasi yana o'z o'rniga tushdi yana qanday qilib qaraganligini aytmaysizmi uning ko'zlari chi ko'zlari qanchalar chiroyli yuzlarining ajoyibligini qarang u hatto dunishkaga qaraganda ham boshqacharoq lekin voy xudoyimey uning kiyimiga nima bo'lgan o'zi engil boshini qarang afanasiy ivanovichning do'kondagi yugurdak va kiygan kiyimi bundan o'n marta tuzuk menga qolsa menga qolsa o'zimni shundoq bo'yniga tashlardimu uni mahkam quchoqlab olgan bo'lardim ha keyin yig'lab olardim men bo'lsam juda qo'rqyapman qo'rqyapman turishini qarangchi voy xudoyim xudoyimey tilim unchayam shirin bo'lmasa lekin baribir qo'rqaman nimadan qo'rqaman o'zi oh rodi aytsam balki ishonmassan birdan unga javoban shosha pisha so'zni ilib ketdi u kecha biz donichka bilan toza xunob bo'ldik endi hammasi o'tib ketdi yana hammamiz diydor ko'rishib xursand bo'ldik endi senga aytib bersak ham bo'ladi agar bilsang vagondan tushar tushmas sening oldingga qarab yugurdik anavi xotin bo'lsa e ana o'zi ham shu yerda ekan salom nastasiya u bizga sening isitmalab yotganingni shu topda shifokorning ko'zini shamg'alat qilib sekingina qochib ketganligingni o'zing aliqlab yurganligingni seni qidirib ko'chaga chiqib ketganlarini aytib bersa bo'ladimi qay ahvolga tushganligimizni shundan bilib olaver aytsam ishonmaysan shunda birdan degin bizning tanishimiz otangning o'rtog'i poruchik patanchikovning qanday o'lgani esimga tushib ketsa bo'ladimi rozya sen u kishini tanimaysan u mana shunaqa isitmalab yotib uydan chopib eshikka chiqqanu hovlidagi quduqqa yiqilib tushgan quduqdan uni ertasiga yana chiqarib olishgan shuni o'ylab naq o'takamiz akamiz yorlay dedi bizga yordami tegib qolmasmikin deb pyotr petrovichni qidirmoqchi bo'lib turgandik nega desang biz yolg'iz o'zimiz qolgandik yonimizda hech kim yo'q edi cho'zilib dedi u yig'lamsiragancha keyin birdan hamma diydor ko'rishib xursandligiga qaramasdan hali ehtimol pyotr petrovich haqida gapirishning oqibati ancha muncha xunuk bo'lishi mumkinligini eslab qolib tilini tishladi to'g'ri to'g'ri yaxshi bo'lmabdi deb g'o'ldirab qo'ydi raskolnikov lekin uning ko'rinishi shunchalar parishon ediki donishga unga hayrat ichida tikilib qoldi yana nima demoqchi edim davom etdi u nima demoqchi bo'lganligini eslashga zo'r berib urinib ha uyijon siz donishga sen ham tag'in ko'nglingizga keltirmangizki bizning oldimizga o'zi kelmadi deb bizni ovora qildi deb voy nima deyapsan o'zi rodiya qichqirib yubordi <laughs> pulxeri aleksandrovna yoqasini ushlagancha nega uning gap so'zlari bunchalar quruq o'zi o'ylab qoldi dunishka yarashgani qo'lini uzatadi kechirim so'raydi xuddi og'ir bir vazifani bajarayotgan kishiday yana nuqul bir narsani takrorlayveradi men yaqinda o'rnimdan turib endi bormoqchi bo'lib turgan edim egnimga kiyadigan kiyimim sababli ushlanib qoldim kecha unga aytish esimdan chiqdi nastasyaga qon yuqini yuvib qo'y deb mana hozir kiyinib bo'lib turgandim qon qanday qon esxonasi chiqib so'radi pulxeriya aleksandrovna o'zi shunday tashvishlanmangizlar kecha hushim biroz o'zimda bo'lmay tentirab yurganimda bir ot bosib ketgan odamning ustidan chiqib qoldim bir xizmatchi o'zi hushim o'zimda bo'lmayd deysanmi lekin hammasi esingda ekanku uning gapini bo'ldi raui rostdan ham juda ehtiyotkorlik bilan javob berdi raskolnikov hammasi ipidan ignasigacha esimda turadi lekin nega unday qildim nega u tomonga bordim nega unday dedim nega shunday bo'lganligini tushuntirib ber olmayman bu ma'lum hodisa oraga qo'shildi zasimov ishni juda do'ndirib odamning aqlini hayron qoldirib ado etiladi vaholanki shu holatda kishi o'z xatti harakatlarini boshqara olmaydi u nima ishni boshlab qo'yganligini yaxshi anglamaydi va bularning bari ko'pincha kishi ruhiyatiga qattiq ta'sir qilgan narsalardan boshlanadi va shularga bog'liq bo'ladi tushga o'xshaydi bir qaraganda u meni savdoyga chiqarib qo'ygani ham yomon emasga o'xshaydi deb o'yladi raskolnikov agar bunday deydigan bo'lsangiz sog' odamlar ham shunaqa bo'ladiku deb gap qo'shdi dunishga zasimovga tashvishlanib qararkan juda to'g'ri fahmlabsiz javob berdi zasimov shu ma'noda haqiqatan ham biz hammamiz ko'pincha telbanamo bo'lib yuramiz farqi shundaki kasallar bizdan ko'ra savdoyiroq bo'ladi shuning uchun buning chegarasini yaxshi farqlab olmoq kerak har jihatdan komil odamlar rostdan ham deyarli yo'q desa ham bo'ladi o'n ming balki ehtimol yuz minglab odamlar ichidan bitta yarimta chiqib qolar lekin bular ham butunlay barkamol bo'lmaydi zaifroq joylari bo'ladi o'zining sevgan mavzusida gapga tushib ketgan zasimov gap orasida farqiga bormay savdoiy degan so'zni og'izidan chiqarib yuborgan chog'da bundan hammalarining yuzlari burishib ketdi raskolnikov esa hech narsaga e'tibor bermay xayolga tolib tusi o'chgan lablarida g'alati bir tabassum o'ynagan holda o'tirardi u kallasida nimanidir pishitmoqda edi xo'sh qani birovni ot arava bosib ketibdi dedingmi men gapingni bo'lib qo'ydim qichqirdi shosha pisha razumixin nima uyg'onib ketganday bo'ldi raskolnikov ha uni uyga olib borayotganimizda egnimga qon sachrabdi aytganday oyijon kecha men hech kechirib bo'lmaydigan bir ish qilib qo'ydim haqiqatan ham es hushim sog' emas ekan kecha men siz yuborgan hamma pullarni o'sha kishining xotiniga ko'mish uchun berdim endi u beva bo'lib qoldi o'zi sil kasal bechora bir xotin uch nafar yosh bolasi bor yetimchalar och yalang'och uyda hech narsasi yo'q yana bir qizi bor balki ularni ko'rgan bo'lganingizda o'zingiz ham berib yuborardingiz bilaman pulni berishga hech qanday haqqim yo'q edi buning ustiga bu pullarni siz qanday topganligingizni bilardim yordam berish uchun avval bunga sazovor bo'la bilish kerak bo'lmasa menga desa qirilib ketmaysizmi itvachchalar u kulib yubordi shundaymi donyo yo'q unday emas dedi qat'iy qilib donya obbo senda ham davo zo'r ku g'o'ldiradi u singlisiga o'qrayib qarab va masxara qilganday tirjayib men bu tomonni o'ylamagan ekanman mayli juda soz keyin xursand bo'lasan keyin shunday bir chiziqqacha borasanki u chiziqdan o'tmasang badbaxt bo'lasan o'tsang balki undan ham battar baxtsiz bo'lasan ha rostdan ham xan bular hammasi bo'lmag'ur gaplar dedi u gapni cho'zib yuborganidan g'ashi kelib jahli chiqqan holda faqat men oyijon sizdan kechirim so'ramoqchi bo'lib turgan edim deb tugatdi u so'zini birdan keskin qilib qo'ysangchi ro'za sen nima ish qilmagin hammasi juda yaxshi ekanligiga imonim komil dedi jonlanib ona imonni tinch qo'ying deb javob berdi raskolnikov og'zini qiyshaytirib tirjayarkan jimlik cho'kdi bo'lib turgan bu gaplar bu jimlik bu yarashuv va uzrxohliklarning barida allaqanday bir notabiiylik zo'rakilik bor ediki buni hammalari sezib turar edilar rostdan ham ular mendan qo'rqib turishibdi deya o'yladi raskolnikov oyisi bilan singlisiga shumshayib qarar ekan pulxeriya aleksandrovna haqiqatan ham qancha ko'p gapirmay tursa shunchalar yuragini oldirib qo'ymoqda edi g'oyibdan ularni juda ham yaxshi ko'rib yurardim shekilli xayolidan o'tdi raskolnikovning bilasanmi rody marfa petrovna o'ldi dedi birdan o'rnidan turib ketib

nima bo'lib o'ldi buni qara hech kutilmagan ish bo'ldi dedi shosha pisha pulxeri aleksandrovna uning qiziqib qolganligidan dadillanib xuddi senga xat jo'natgan kunim ha xuddi o'sha kuni anavi rassvo eri sabab bo'ldi uning o'limiga juda qattiq kaltaklagan deb aytishadi ular shunaqa yomon turisharmidi so'radi raskolnikov singlisiga qarab yo'q unchalik emas u doim xotinining ko'ngliga qarardi hatto unga yomon gapirmasdi juda ko'p narsalarni ko'pincha ko'rib o'zini ko'rmaganga solardi xotinining fe'liga chidab kelardi yetti yildan beri ahvol shunday edi nima uchundir birdan boshqacha bo'lib qoldi demak yetti yil chidab kelgan bo'lsa unchalar rasvo odam emas ekanda dunica sen uni oqlab turibsan shekilli yo'q yo'q juda ham rasvo odam undan ham rasvorog'ini hatto tasavvurimga ham keltirolmayman g'ijirib dedi dunya va qoshlarini chimirib o'ylanib qoldi ertalab oralarida gap qochib qolibdi deya davom etdi shoshilib pulxeriya aleksandrovna shundan keyin xotini otlarni qo'shishni buyuribdi nonushta qilib keyin shaharga tushib ketmoqchi ekan u bunday paytlarda doim shaharga tushib ketar ekan aytishlariga qaraganda ishtaha bilan yaxshilab nonushta qilib olibdi kaltaklangan bo'lsa ham rostdan ham u shunga odatlanib qolgan ekan keyin nonushta qilib bo'lishi bilan shaharga kech qolmasligi uchun cho'miladigan xonaga kiradi bilasanmi u o'zini mo'lchaga tushib qandaydir davolarkan ularnikida muzdek buloq bor u har kuni kanda qilmay shu buloq suvida cho'milarkan suvga tushganu tamom bo'lgan bo'lmasamchi dedi sasimov yomon urgan ekanmi baribir emasmi bunisi dedi dunya h hmm. oyijon shuni ham gap deb gapirib gap yurganingizni qarang g'ijinib og'zidan chiqib ketdi raskolnin oh bo'talog'im um, men nimani gapirishimni ham bilmay qoldim dedi bexosdan pulxeriya aleksandrovna nima balo bo'lgan o'zi hammalaringiz mendan yurak oldirib qo'yganmisizlar dedi raskolnikov og'zini qiyshaytirib tirjayar ekan to'g'risi ham o'zi shu dedi dunya akasining yuziga tik va jiddiy boqib oyimlar zinadan chiqib kelayotganlarida hatto cho'qinib ham oldilar raskolnikovning chehrasi asabiy bir tarzda tirishib ketdi voy nima deyapsan o'zing dunya jahling chiqmasa rodzya senga nima bo'ldi dunya dedi o'zini qayerga qo'yishni bilmay qolgan pulxeri aleksandrna nimasini yashiray vagonda kela kelguncha qanday ko'risharkinmiz qanday gaplasharkinmiz deb jonim ichimga sig'may keldim quvonganimdan ko'zimga yo'l ham ko'rinmadi nima deyapman o'zi men hozir ham baxtiyorman nima qilarding shuni aytib dunya seni ko'rib turganimning o'zi men uchun baxt rodya qo'ying oyijon dedi tortinibroq raskolnikov oyisiga qaramasdan uning qo'lini siqar ekan hali to'yib to'yib gaplashamiz u shunday deb birdan g'alati ahvolga tushib rangi oqarib ketdi